Katta rahmat, sog' bo'linglar muxlislar. Muxlislar sizning qo'shig'ingizni juda yaxshi bilishadi va an'anaga ta'sir ko'rsatmaymiz. Bugun ham istagan qo'shig'ingizni kuylashingiz mumkin va men ishonch bilan aniq ayta olaman, tomoshabinlar sizga jo'r bo'lishadi. To'g'rimi? Qaysi qo'shiq? Sog'inaman. Sevaredim, sog'inaman. Yoningga men borolmasam yor yor yor, holingni deb so'rolmasam yor yor yor, bilginamni yarolmasam yor yor yor, balaro sog'inishdan boshqa iloj gap bo'lishi mumkin emas. Guldiros va davomiy qarsaklaringiz bo'lsin. Rahmat.